Assalomu alaykum chempionat aziz kuzatuvchilari. Ertaga bo'lib o'tadigan Argentina O'zbekiston uchrashuvidan oldin terma jamoamiz bugungi mashg'ulotlarni mazkur stadionda olib boradi. Biz bevosita ushbu jarayonni yoritish maqsadida tashrif buyurdik. Umuman olganda terma jamoamiz barcha mashg'ulotlarni Metri stadionida olib boradi. Shu munosabat bilan mashg'ulot jarayoni, qolaversa o'yinchilardan qiziqarli intervyular olishga harakat qilamiz. Stadion ajoyib darajada bemalol shunday onboshlab mashg'ulot qilish mumkin. Bor. Ravshan aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Terma jamoa jahon chempionatiga qanday tayyorgarlik ko'rmoqda? Reja asosida hammasi amalga oshdi. Yaxshi tayyorgarlik o'tkazdik. Mana Osiyo chempionatidan keyin yig'ilib, norasida Ispaniyada bordo bo'ldik. Mini turnirdek o'yinlar o'tkazdik Braziliya, Dominikana bilan, Gibraltar bilan. Qolgan tayyorgarligimiz o'sha rejamiz bo'yicha, jismoniy tayyorgarlikdan ko'tarish, o'yinni shakllantirish bo'yicha hamma men Uruguayga kelib oxirgi tayyorgarligimizni o'sha adaptatsiya, akklimatatsiya, moslashish bo'yicha hamma ishlarni reja asosida bajardik. Sharoitlar qanaqa? Tashkilotchilik jihatdan boshqa. O'ylim yaxshi tayyorgarligim. Endi kichkina shaharcha ekan. Maydonlarning sifati yuqori. Bizga asosan maydon albatta. Hamma narsa o'z darajasida. Jahon chempionati oldidan yakuniy tarkibda kichik o'zgarishlar ro'y berdi. Yangi qo'shilgan futbolchilarni qanday baholaysiz o'yinni? Turdimurodov yangi deb bo'lmaydi. U biz bilan yilni boshidan, o'sha yig'inimizdan boshidan har doim bo'lgan. Jarohat olib, hujum chizig'ini kuchaytirish niyatida qandaydir yangi qon sifatida hozir formaga kirganini hisobga olib, buni qo'shdik. Hammada imkoniyat bor. O'sha oldingi yig'inlarimizda imkoniyatlar berildi hamma o'yinchilarga tag'in. Kim yaxshi formada bo'lsa, o'shalarni olib keldik. Ertangi raqib Argentinada terma jamoasini qay darajada o'rgandingiz? O'sha raqibga atalgan syurpriz bormi? Albatta, biz raqibni avvalambor bir o'tgan yili bir turnirda o'ynaganmiz Argentina bilan va hozir o'zligini chempionatini, o'yinlarini, albatta oxirgi o'yinlarini hammasini tahlil qilib, yigitlarga yetkazib boryapmiz. Ularni kuchli va salbiy taraflarini ham hammasini bilamiz, o'rgatib, shunga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Oxirgi savolim, O'zbekiston terma jamoasining minimum vazifasi qanday va futbol muxlislariga tilaklaringiz? Endi biz o'zimizni oldimizga bosqichma-bosqich vazifa qo'yamiz. Albatta, birinchi vazifa bosqich guruh bosqichidan chiqish va keyin o'sha keyingi anaqalarni oldin ham chempionat jahon chempionatlarida qatnashganmiz, chorak finallarga yetib borganmiz. Albatta, o'zimizga oliy maqsad qo'yib, shu oldingi ko'rsatkichlarimizni yaxshilash niyatida katta maqsadlar qo'yib, tayyorgarlik ko'rdik. Yigitlar ishtiyoqi baland, o'ziga ishonchi yaxshi. Hozirgi holati o'ylaymanki, oxirgi o'yinlar tahlil qilganimizda o'z maromiga yetib bordi. Hozir yetkazdik deb o'ylayman. Jahon chempionatiga tayyormiz. Terma jamoa muxlislariga tilaklaringiz? Albatta, biz hozir uzoqdamiz. Muxlislarimiz bu yerda yetishmaydi. Albatta, o'sha yerda duoda bo'lib, bizni o'yinlar jahon orqali ko'rib bo'lsa ham qo'llab-quvvatlashsa, ularni bu qo'llab-quvvatlashlari, duolari muhim biz uchun. Yigitlar uni his qilishadi. Albatta, hozirgi zamonda bu his qilish oson. Internet zamonida yashaymiz. O'ylaymanki, bu narsani Osiyo chempionatida ham his qilishgan. Albatta, biz muxlislar uchun, vatanimiz uchun o'ynaymiz.
Şimdi için bu narsanı yiğitler hiç kaçan esnan çıkarışmıydı ve maydan göçüşü otkende albatta bu amıl en muhum rol oynaydı. Karşanaka rahmat, termacamamız kalmak dilemiz. Sanki один вопрос, отдельный что Сегодня были на тренировке сборной Аргентины, и когда разговаривали с Маскерановым, ему задали вопрос про то, что как он думает, что думает про Узбекистан. И не повторится ли случай, как играл Аргентина с Алдоскараевым, то есть не будет ли недооценки соперника. Он сказал, что после той игры мы очень сильно оцениваем азиатскую сборную, тем более чемпионов. Mm-hmm. А вот, и вопрос психологический, название, имя Аргентина, насколько не давит на ребят? Ну, в этом направлении мы уже давно работаем. Вы знаете, это чтобы мы, во-первых, когда начинали работу, чтобы они привыкали к этой обстановке, к таким командам. И устраивали игры такие, именно с Аргентиной, с Бразилией, с Уругваем. Они прошли это все. Я думаю, такого давления именем Аргентины такого нет. Ну, мы, я думаю, совладаем этим эмоциями своими. Конечно, полный стадион, наверное, будет завтра. Люди к этому уже приспосабливаются. Ребята, они это прошли. Ну, в домашней обстановке не просто тоже, да, полный стадион. Это все, это в копилку в их опыта. Да. Я думаю, это уже такое давление, я думаю, не будет. Они сосредоточиться на своей игре, то, что они могут. Я думаю, будет все нормально. Международный отдел Федерации футбола в этот раз подобрал достойных соперников. Конечно, да, спасибо нашему международному отделу, вообще нашей ассоциации футбола. Они очень в этом направлении нам организовали очень хорошие турниры, игры. Ну, когда мы мечтали всегда сыграть с Бразилией, да, с Аргентиной. Сейчас это как в порядке вещей получается. С Уругваем вот последнюю игру сыграли. Это хорошие игры, которые дают уверенность ребятам в своих силах и в сравнении своих сил. В сравнении, конечно, такой футбол, южноамериканский футбол, отличается все-таки с азиатским футболом. Это идет только на пользу в их футбольной карьере. Спасибо большое. Марала, ассаламу алейкум. Джахан чемпионатыга тайяргарлык кайдар? Ассаламу алейкум, абалам бархаммага. Джахан чемпионатыга тайяргарлыкка келадиган болсак, ало даражада жамоавий шакилланиш, янада мустахкамлаш, ойин шаклини шу жараёнда ишлар олиб борилмоқда. Охирги сборни Уругвайда ўтказдик ва bu ancha bizga asqotdi, sababi havo ham, vaqt ham Argentina bilan bir xilligi bois yaxshi bizda taassurot qoldirdi va biz uchun ancha foyda bo'ldi oxirgi zibor. Argentinaga joylashish qanday bo'ldi, sharoitlar? Sharoitlar xudoga shukr yaxshi, hamma sharoitlar bor. Maydon ham, ya'ni trenerovchining poylamiz ham juda a'lo darajada. Shuning uchun faqat maydonga chiqib, bizda ertangi bo'lib o'tadigan o'yinda borimizni berib muxlislar uchun, yurtimiz uchun borimizni berish qoldi, faqat shu. O'sha bizda braziliyaliklar shunaqa xabar berishgan ekan, o'sha to'pdan nolishgani, sizlar o'sha to'p bilan mashg'ulot jarayonida qanday his qildingiz to'pni? Yo, to'p bilan muammo hozircha yaxshi ketmoqda. To'p bilan muammo yo'q. O'sha Argentinani o'rgandingizlarmi, o'sha murabbiy qanday ko'rsatmalar berdi? Alohida teoriya jarayonlarda, ya'ni nazariy mashg'ulotlar olib bordik. Argentinaning o'yin shakli, o'yinni qanday olib borishi, Argentinaning qaysi plus tomonlari va minus tomonlarini o'rganib chiqib, shunga yarasha tayyorgarlik olib bordik va ertangi o'yinga tayyorgarlikni yana kuchaytirib, bugungi mashg'ulot, ya'ni yakunlovchi mashg'ulotimiz bilan tugatamiz. Jamoaning ruhiy holati qanday, maqsadi? Jamoaning maqsadi oliy. Bu yerga biz shunchaki ishtirokchi sifatida kelganimiz yo'q. O'zbekistonni nimaga qodirligini, o'zbek futboli qay darajada o'sayotganligini ko'rsatish uchun, namoyish etish uchun keldik. Nafaqat o'zbek futbolini, bizni ichimizda yonib turgan, vujudimizda jo'shqinlashib turgan o'zbek futbolini butun dunyoga yorita berish boshqa. Maqsad. Rahmat, salomat bo'ling.